Dasturimizni sport xabarlari bilan davom ettiramiz. Notariuslar sog'lom turmush tarafdori shiori ostida futzal bo'yicha O'zbekiston Notarial palatasi kubogi turnirining hududiy bosqichlari o'tkazildi. Mazkur sport musobaqasi tafsiloti hozirgi lavhamizda. O'zbekiston Respublikasi Notarial palatasi kubogi uchun mini futbol bo'yicha turnir bu yil 5-bora o'tkazilmoqda. Davlatimiz rahbarining 2020-yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash va notariuslar o'rtasida sportni keng targ'ib qilish maqsadida tashkil etilgan mazkur turnirning hududiy bosqichlari 4 ta, ya'ni A, B, C, D guruhlariga bo'lingan holda tashkil etildi. Unda Toshkent shahri, Navoiy, Samarqand va Jizzax viloyatlaridan ishtirokchilar qatnashdilar. B guruhidan o'rin olgan jamoalar Navoiy viloyati mezbonligida, Toshkent, Sirdaryo va Qashqadaryo viloyatlarida faoliyat olib boruvchi, xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslardan tashkil topgan jamoalar turnirning respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritish uchun qizg'in bellashuvlar olib bordi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat va nodavlat tashkilotlarining xodimlari o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadidagi qabul qilgan qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Notarial palatasi tomonidan futbol musobaqasi tashkil qilindi. O'zlaringizga ma'lumki, notariuslar kam harakat qiladigan, jismoniy kam harakat qiladigan kasblar turiga keladi. Mana bunaqa musobaqalarni o'tkazib turish bizlar uchun ayni muddaodir. Undan tashqari biz uchun eng muhimi musobaqada g'oliblik emas, ishtirok etishdir. Murosasiz kechgan guruh bosqichi o'yinlarida qashqadaryolik notariuslarning qo'li baland keldi. Ular navoiylik hamkasblarini 5-4, sirdaryolik jamoani 4-0 va Toshkent viloyatidan tashrif buyurgan hamkasblarni esa 1-0 hisobida yutib, final o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdilar. Mana Sirdaryo viloyat Notarial palatasi jamoasi bo'lib biz Navoiy viloyatiga keldik. Mana bugun futbol musobaqasi tashkillashtirgan O'zbekiston Respublikasi Notarial palatasi tomonidan bu biz uchun juda ham yaxshi, foydali. Sabab birinchi o'rinda biz bir joyda o'tirib ishlaymiz. Har doim bunaqa sport musobaqalarga shug'ullanish imkoniyati yo'q, vaqtimiz yo'q. Shuning uchun mana shu Notarial palataga rahmat deymiz, mana shunday musobaqani tashkil etganiga. Sog'lig'imizga va ruhiy, ma'naviy, ruhiy jihatlarimizga yaxshi foydasi bor. Sababi bu sport musobaqa har doim bekor aytilmagan, sog'lom turmushi sportdan boshlanadi. Mazkur turnirning respublika bosqichi, ya'ni final o'yinlari joriy yilning 19-aprel kuni Toshkent shahrida o'tkaziladi. Unda hududiy bosqichlarda birinchi o'rinni egallagan 4 ta jamoa O'zbekiston Respublikasi Notarial palatasi kubogi uchun o'zaro kuch sinashishadi.